Samarqand, Sarqali, Ruyi Zamin as, Buxoroyi Sharif makoni din as degan. Shuning uchun bir aylanib ziyorat qilib, ota bobolarimizdan qolgan meroslarni ko'rib, faxrlanib. Samarqanddagi islomiy me'morchilik obidalari insonni hayratga soladi. Markaziy Osiyodagi eng qadimiy shaharlardan biri bo'lgan Samarqandning marvaridi esa ko'hna Registon. Karvonsaroy, bozor va qator boshqa inshootlarni o'z ichiga olgan va shaharning asosiy maydoni bo'lmish Registondagi eng ko'hna bino bu Ulug'bek madrasasi. U Temuriylar davrida, ya'ni bundan 6 asr avval tiklangan. Go'zal, tilla yugurtirilgan naqshlar bilan bezatilgan bu madrasada 5 asr oldin Ulug' Fors shoiri Abdurahmon Jomiy ham tahsil olgan. Maydondagi qolgan 2 madrasa, Tillakori va Sherdor esa kechroq qurilgan. Turklar, Eroniylar, Mo'g'ullar, Yunonlar qo'lida bo'lib kelgan shaharni bundan 700 yil avval buyuk Amir Temur o'z saltanatining poytaxtiga aylantirgan edi. Sohibqironning hokimi esa Purvoqor Go'ra Amir maqbarasiga qo'yilgan. Hozirgi kunda bu maqbara va shahardagi boshqa ziyoratgohlardan odam oyog'i arimaydi. Qur'on tilovati tinmaydi. Ziyoratchilarga esa faqatgina maqbara toshlari qo'yilgan tolorga kirishga ruxsat beriladi. Amir Temur, uning ustozi va yana qator taniqli shaxslarning qabrlari anchayin pastdagi qabrgohda va u yerga odamlar kiritilmaydi. Rivoyatlarga ko'ra, Amir Temur o'z jangovar amallari bilan mashhur bo'lgani sababli qachonki uning qabri bezovta qilinsa, urush bo'ladi deya aytilgan ekan. 1941 milodiy yilda shura olimlari Amir Temur va Ulug'bek qabrini ochib o'rganishga qaror qilishadi. Qabr ochilgan kunning ertasiga esa olmonlar ordusi shuralar hududiga bostirib kiradilar. Bu shunchaki tarixiy tasodifmi yoki rivoyatning kuchimi hech kim bilmaydi. Samarqanddagi behisob tarixiy obidalarning deyarli hammasi mukammal naqshinkor bezaklari bilan ajralib turadi. Amir Temur bino qilgan saroylardan birining peshtoqiga esa kuch qudratimizni bilmoqchi bo'lsangiz, biz qurgan binolarga boqing deb bitilgan. Bu so'zlarning amaliy ramzi esa Samarqand ekanligi shubhasiz.